To'g'ri gapir, mumkinmi, mumkin emas, bo'l. Mumkinmi, mumkin emasmi? Ikkinchi qismi. Birinchi qismi bizda juda ham tarqalib ketdi va biz ikkinchi qismini ochishga qaror qildik. Qaror qildi. Man sani ruxsatingsiz ko'chaga chiqsam bo'ladimi? Bo'ladi. Man sani ota onangni oldida sanga achchom qilsam bo'ladimi? O'lishga xohlasam, O'lishga xohlasam. o'lishga xohlasam bo'ladi. Man sanga baqirib urishsam bo'ladimi? Shunaqa jasur odam dunyoda kam. Bo'ladimi, yo'q, mumkinmi, mumkin emasmi? Umuman mumkin emas. To'g'ri gapir, mumkinmi, mumkin emas, bo'l. Вот это поворот! Man ko'chaga kalta шортик yoki futbolka kiysam bo'ladimi? Javobini bilgan so'rlar so'rma. Bo'lmaydi. Man uyga yordamchi, уборщица chaqirsam bo'ladimi? Chaqir. Ikkita chaqir. Bittada menga yordam qilsin. Man umuman ovqat qilmasam bo'ladimi, xohlamasam? Qilma, yaxshi. Haliyam qilmayapman. Qilma, qilma, ovqat qilma. Nimaga, yoqmaydimi ovqatlari? Yo'q, yoqmaydi. Biz tashqaridan aytib qo'yamiz. Tashqarida. Ha? Video yoqqan bo'lsa, layk bosib, подписка bo'linglar. Kommentariy kutamiz sizdan. Kutamiz, to'g'rimi? Bitta o'zi kutyapti, men bilan qizim kutmayapmiz.